seni sog'insinlar, sen ko'p sog'inding. Chora yo'q baribir ikki holda ham. Daryodek toshardin, kul kabi tinding. Faqat ruhing qoldi sen bilan hamdam. Afsus, sog'inchning ham bordir adog'i. Keyin unutilish bari abastir. Sog'ingan odamning ko'nglida dog'i, sog'intirganga ham oson emasdir. Assalomu alaykum hurmatli san'at ixlosmandlari, assalomu alaykum qo'shiq muxlislari. Turkiston san'at saroyiga xush kelibsiz. Assalomu alaykum el ichra o'z hofizini topgan, uning har bir ijrosini ko'ngil xazinasida saqlab kelayotgan aziz va qadrdon muxlislar. Xalq orasida o'z zehni, samimiyati, toza qalbi, dardli ovozi bilan har yurakka o'z muhrini bosa olgan O'zbekiston xalq hofizi Oral Mirzo Safarovni ijodiy kechalariga xush kelibsiz. Azizlar, bugungi dasturimiz Ko'ngil sog'inchi deya nomlandi. Hofizning ko'ngil sog'inchilari navoga aylandi. Bu dastur ijro etiladigan har bir asarda uning taqdiri, kechinmalari, ardoqli muhabbati, topgan va yo'qotganlari, armonlari hamda quvonchlari tarannum etiladi. Demak, ijozatingiz bilan sahnaga siz va bizni sevimli hofizimiz, O'zbekiston xalq hofizi Oral Mirzo Safarov. Thank you.
tira buldi bu can çekkenden ağlar bazıda yar oldu da bir itibar buldu gönül kimdiler leblerde kaldı Unca lablar lazzeti Aslı cami nitler Mastuhmar buldu gönül Aslı cami nitler Mastuhmar buldu gönül Men dedim ko'ngilga kim dunyoda ko'p majralar Birgina ma'shuqani ko'rmak jazor bo'ldi Oz ahdıda kayın girer Nazar iller nazdıda çöşer misal Buldi köngül Ayladin mırza azalda Hasta köngül şerini İşkın sergeçti Tarki diyar buldu gönül Anayan Davmin muhabbetke Dıcar buldu gönül Navbahar Açıldı güller Sabza buldu bağlar Suhbet eyleylik kelinler Cüreler Ortağlar Assalamu aleyküm Aziz Koşuk şinevendeleri Hürmetli ustazlarım Ustazlarım cüde kuplap gelişken Aziz hemkasplar Şagirdler Sizni Mana şu muhteşem Çıraylı sanat sarayda sizden ko'rishtirganimizdan bag'oyat xursandman. Bugün ko'nglimdan, o'z bisotimdan, bilganlarimdan, o'rganganlarimdan siz uchun bir chiroyli guldasta tayyorlashga harakat qildim. Endi buni bo'yi nechalik darajada xushbo'y yoki aksi ekanligiga baho berish sizdan Bugün şu konser davomida sizga xizmat qilish bizdan. Xush kelibsizlar aziz do'stlar. Yaxshi do'stlar suhbati rohat farog'atdan shirin Navbahor gullar aro topgan halovatdan shirin Beg'araz zulfat bilan qilsang qizil rangga mana Kezgen sayahattan şirin
yer Bağlı bostanlar arar Gezgen seyahatten şirin Yaşmaya gülşen kebir Kızlar yiğitler devresir Yaşmayan gülşen kebir Kızlar yiğitler devresir Kenci hat dünyası da Seyri vilayetten şirin Kenci hat dünyası da Seyri vilayetten şirin Ziyafetten şirin Halsin bulsa muğanni Kiylese ona döner Şu hıdıldar bırla kilye İstirahatten şirin Yakşı dostlar sohbeti Rahat faraletten Sal sabir şah
O'zbekiston xalq hofizi Arol Mirzo Safarov. Olqishlaymiz, olqishlaymiz azizlar. Azizlar, musiqa, san'at necha asrlar, yillar o'tsa-da inson ko'ngil torini chertib kelmoqda. Shunday asarlar borki, ular yillar o'tsa-da, uni ijro etgan hofizlar bu dunyoni tark etsa-da, biroq u durdona qo'shiqlar o'z eshituvchisini va albatta o'z muxlisini yo'qotmaydi. Bu davrada ko'pchiligimiz uchun sir emas. 1997 yil Marg'ilon shahrida buyuk hofiz Ma'murjon Uzoqov ko'rik tanlovi bo'lib o'tgan. Ana shu tanlovda 54 nafar ishtirokchi orasida qo'shtirnoq ichida raqiblarini bugungi oqshomimiz qahramoni tormor keltirganlar. Ana shu ko'rik tanlovini mutlaq g'olibi bugun Arol Mirzo Safarov ustoz hofizlardan Ma'murjon Uzoqov ijodlariga murojaat etib, uning qo'shiqlarini o'z nafasida siz uchun ijro etmoqchi. Davom etamiz. Chekkan de tarsana suratim
keldin dar vujud ayladin bahrom dek bizlarni shaydo surating Kecha kunduz jur'at aylab mohiring oynasin bo'lmading ko'rmoq bilan musta'na aslo surating تصور ایلگان ناش سلدوار دیل بلو جانی یمان آسورتی سلدوار دیل بلو جانی یمان آسورتی Gülde ahırda bir iş gerekirdi. Hazır çıkarsam gül hep çıkış mümkünmez. Kendisiyette ahırda hep çıkarsın dedi. Bir de yaş var. Ben ettim ki, ha çide bulmadı da kanal kadar geldi. Ayıp bende bas o. Eğer ayıp bende bugün oturardım. Yürge karak oturardım. Ha, ayıp bende Aral Mirza'da. Sen okşatmaz da etseyen meyliydi. Okşatıp aşırı organdaki çide buladı mı? Özbeydi sanatı şunaki güzel ki, büyük ki, şu adamdı, keser adamdı tüzetedi. Şifa verirdi bu sanat. Aynısı milli yolumuzdaki mümtaz koşukçılığımız, mümtaz yolumuzdaki aşırlılar adamda şifa verirdi. Ben öyle demek ki batı oturgelerde, hemen şifa tarafı buraya bugün. Şunun için Aral Mirza'nın nefesini şirinliği, yüreğini, derdini, çıraliliği, qalbini ochiqligi, ichini musaffoligi har bir ijrosida ko'rinib turadi. Nafaqat ijrosida, o'sha ijro odobiga, madaniyatiga ham bog'liq. Bu yigitni ko'p kuzatganlar bor bu yerda. Men shaxsan o'zim juda ham oshiqman. Chunkamizni umrlari uzoq bo'lsin. Nafaslari bundan ham go'zal bo'lsin. Kelajakda
yaxshi ustozlar qatoridagi buyuk ustozlar qatorida bo'lib qolishini orzu qilib qolaman. Konsertimiz payizli baroq. Mazza qilib o'tirib, konsert chorib, Orol Mirzoga bir yordam berib o'tiringlar. Konsert zo'r o'tsin iloyim. Rahmat. Tikilib, tikilib qaraysan. Qarsaylar. Xumor ko'zlaring qadaysan. Tikilib, tikilib qaraysan. Xumor ko'zlaring qadaysan. Parvomga olmasam o'kinib, o'kinib, o'kinib qaraysan. Parvomga olmasam o'kinib, o'kinib, o'kinib qaraysan. Qarsaylar ustozga. Sen urgilay Sayr bok kezdirsen urgilay Sevgingni sezdirsen urgilay Sayr bok kezdirsen urgilay Qalbimni jina olib qalbingga Yutsingni yodirsen urgilay Qalbingni jina qaraysan xumor ko'zlaring qadaysan tikilib tikilib qaraysan ey xumor ko'zlaring qadaysan parvomga olmasam o'kinib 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 qaraysan parvomga olmasam qaraysan xumor ko'zlaring qadaysan xumor ko'zlaring Bu sizlar eshitgan qo'shiq mundarijamizda bo'lmagan, biz tayyorgarlik ko'rmaganmiz. Ustozimiz O'zbekiston xalq artisti Abduhoshim Ismoilov ustozimiz 80-yillarda G'ulomjon Yoqubovga yozib bergan ashulani radiolarda eshitib o'rganganman. Qarsaklar ustozimiz Abduhoshim Ismoilovga sog' bo'lsinlar, tanjonlari sog' bo'lsin. Jon o'tgan qo'y kishi
sende kılmen Bu tira kalbim niyetir ne meytilme Bir ay parlar dünya Bir ay parlar dünya külme Cahangir Timur amna giramat gene kayçı alamda bir armağan utken Yarım can sanamayın imanım bütün Şeytan vesvesesi kiralmaz üstün O'zbekiston xalq hofizi Orol Mirzo Safarov. Azizlar, ana endi mamnuniyat bilan sahnaga Orol Mirzo Safarovning shogirdlari, munosib izdoshlari Oxinjon Tursunqulov va Abdulaziz Elovlarni taklif etamiz. Thank you.
bunu taşu tarazı bile. Mihrini ölçe bunu zar bile. Kaçam köylüm gazoldi iş budin isafra ait kaçam köylüm gazoldi iş budin isafra dil uzi bağladım o ya bağladı cadugla Ben sana köylümde açtım hadi bak ya yok de bak Köylümde açtım Hadi bak ya Yok de ben Gün çakayım Neyse Bırakın Ortama Külgü bile Gün çakayım Neyse Bırakın Ortama Külgü bile Senga dik qaramam ko'zlaring oftobmi oftob aksin qo'lga solding o'ynashib kuzgu bilan Vaslım idin terk et olmak Hain diler küklüm sana Umrini aşık hemişe Utkazır arzu bile Umrini aşık hemişe Utkazır arzu bile Gözü arzu bile Qarsa kelib Azizler barchamizga sir emas Orol Mirzo Safarov O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat Instituti Milliy qo'shiqchilik kafedrasi dotsenti hisoblanadilar. Hozirgi qo'shiq kuylagan yigitlar ustozni munosib shogirdlari. Va davom etamiz.
Dasturimiz davom etadi azizlar. Sahnaga so'z ustasi, kulgu ustasi Zokirjon Ochildiyevni taklif etaman. Marhamat. Assalomu alaykum O'zbekistonda emas, O'rta Osiyoda emas, dunyoda eng baxtli odamlar. Haqiqatan ham mubolag'a emas, dunyoda eng baxtli odamlar biza. Yurtimiz tinch, ko'nglimiz xotirjam. Sizlar bilan konsertda ko'rishib turibmiz. Uning ustiga jonli konsert, uning ustiga yana Orol Mirzo Safarov konserti. Qarsaklar joyida bo'lyapti. Bugun haqiqiy muxlis yig'ilganga o'xshaydi. Kelishib olamiz. A bitta bor ekan begana. O'ng qo'limni yuqoriga ko'targanimda qiyqirib qarsak cholasizlar, tushirganimda ayol erkak baravar kulasizlar. Shunda hammamiz ishimiz yaxshi bo'ladi. Repetitsiya. Zo'r. Endi kelishib olganimiz yaxshi bo'ldi. Masalan, ko'p vaqtingizni olmayman. Vaqt oltindan qimmat. Shuning uchun men tez gapiraman. Sizlar tez kulasizlar, men tez qaytaman. Hozir davr talabi shunaqa bo'lib qoldi. Hamma narsani tez bo'lishini xohlaymiz. Zamon tezlashdi degan gap moda bo'libdi. Hozir zamon tezlashgan deb qo'yadi. Zamon tezlashgan, yomon tezlashdi. Zamon yomon tezlashib bitdi-ya voy deydi. Zamon hech qanaqa tezlashgani yo'q. Zamon o'sha o'zini vaqtida quyosh chiqyapti, o'zini vaqtida botyapti. 24 soat bir kunda aylanyapti. Zamon shu, ota-bobomizning davrida ham shu edi, bundan keyin ham shu bo'ladi. Tan oladigan bo'lsak, o'zimiz tezlashdik, o'zimiz. O'zimiz biroz xotirjamlikni yo'qotib, o'zimiz tezkorroq, shoshqaloqroq bo'lib qoldik, qo'polroq aytadigan bo'lsak, noshukurroq ham bo'lib qoldik. Hamma narsani tez bo'lishini xohlaymiz. Doktorga boramiz, doktor tekshirib ko'rib, 10 kun vaqt ajrating, mana shunday qilib sizni davolayman. O'zi davolanadigan vaqtingiz bo'libdi. 10 kungina vaqt ajrating desa, 10 kun qani vaqt sizga bekorchi vaqt bormi? 3 kun vaqt ajrataman, 10 kunlik ukolingizni tez so'ring ketaman deydi. Dam olishlar ham shunaqa, sanatoriyalar 28 kun, 30 kun bo'lar edi. Hozir 10 kun, 12 kunga tushib qopti. Odamlar tezlashtiraverib, tezlashtiraverib. Ishga ham shu ahvol. Ishga ham boramiz, shu tez ishga borsak-da, ishan tez bo'lib, tez abit bo'lsa-da, tez tushlikda qilib kelib, tez yana ozgina ishni davom ettirsak-da, xo'jayin ham tez qayta qolsangiz, biz ham tez uyga qayta qolsak. Yana uyga tez tushsak-da, mashina ham tez kelib, tez o'tirib, tez uyga borsak-da, xotinni ham tez pishirgan ovqatini yeb tez uxlab, tez turib, ertalab yana tez ishga ketsak. Hamma narsani tez bo'lishini xohlaymiz. Ha, ishga odam zerikishi mumkin, mayli. Ish mayli. Mana bunaqangi go'zal tomoshalarga ham ko'pchilik yurtdoshlarimiz ana shunaqa tezkorlik kayfiyatida keladi. Bu ala kichikroq zalimiz bo'ladigan bo'lsa, eng yurtimizda ko'zga ko'ringan, eng o'sha ziyolilarimiz ham yig'iladigan joy, o'sha Istiqlol san'at saroyidagi tomoshalarga ham e'tibor beraman. Tomoshabin kelgandan kallasiga kelgan birinchi fikrda aytaymi, kresloga kelib o'tirgandan kallasiga keladigan fikr, shu tez parda ko'tarilsa-yu, tez boshlansa-yu, o'zi yaxshi ko'rgan san'atkor chiqsa-da, tez u ham cho'zmasdan, tez aytsa-yu, qaytsa-yu, bular ham tez uyiga qaytsa. Mana shuna qolib qoldi. Tomoshabinlarning ichida bir toifa bor aka, bir toifa bor, shu konsertni ma'no mazmuniga umuman e'tibor bermaydi-da, qachon tugashini hammadan oldin sezishga harakat qiladigani bor. Как будто bu hammadan oldin sezsa konsertni tugashini, bunga priz bor.
diqqat qilib turadi. Mana masalan u bilib olgan, mana Ozodbek Nazarbek konserti bo'ladigan bo'lsa, oxirida vatan haqida qo'shiq bo'ladi, uni biladi bu. Vatan haqida qo'shiq boshlandimi, shuna o'rnidan turadi, o'zi ketgani mayli, qolganlar bo'ldi, tugadi. Tugadi, bo'ldi, ketdik. Ketdik, hozir tiqilib qolasan menga, ket. Va qayga shoshasan? Mana bizani konsertimizga kelsa, ana shuning bilan degan gapni kutadi. Oxirgi gap shuning bilan konsertimiz nihoyasiga yetar ekan. Yo'l bosib kelganlar uchun rahmat. Keyingi tomoshalarimizda ham sizlarni kutamiz. Xayr, salomat bo'linglar deyiladi-da oxirgi gap. Uni biladi boyaga. Shuning bilan deyishim bilan Istiqlol san'at saroyida bitta ham odam qolmabdi-da. Qip qizil krislola qoldi. Qolgan gaplarimni krislolarga aytdim aka. Xush kelibsizlar. Keyingi konsertda yana kutamiz sizlarni. Desam, ya biz hamisha shu yerdamiz deyapti bittasi oltitagarchilik qilib. Mana shunaqa bo'lib qoldi. Bizlarga domlalarimiz o'rgatganki, konsertni eng shirin joyini aytaymiz sizlarga deganlarda, ha ayting, eng shirin joyi qayeri desam, tomoshabinlarni qarsakbozlik bo'ladigan joyi degan. Mana shu qarsakbozlik qayerda bo'ladi desam, oxirida degan. Qanaqa desam, konsertni tugatib, ta'zim qilganlaringdan keyin tomoshabinlar 100% o'rnidan turib, sizlarga qarab qarsak chaladi degan. Sizlar ham ketib qolmanglar hurmatsizlik qilib, ularga qarab qarsak chalinglar degan. Ular sizlardan o'tib chiqib keta olmaydi, sizlar ularni tashlab chiqib keta olmaysizlar. Ana shu bir-birlarga qarab qarsak chalaverasizlar turib olib, 10 daqiqa, 15 daqiqadan keyin rejissyor pardani tushiradi o'rtaga. Keyin tomoshabin o'z yo'liga sekin suhbatlashib chiqib ketadi. Sizlar ham sekin ovoz baqir chaqir qilmasdan sekin chiqib ketinglar. Ana shuni qarsakbozlik deydi. Degan men aka to'g'risi mana 30 yil bo'lib qoldi sahnaga chiqqanimga, Xudoga shukr, lekin hali bu voqeani bir marta ham guvohi bo'lganim. Shoshadi, shuning bilanni eshitadi, bo'ldi, qolganini eshitmaydi. Ishga birma-bir chiqish ham yo'q, bu chiqsin, men chiqay deyish ham yo'q. Uradi, ikkitami, uchtami, to'rttami eshik baravariga tirband. Hech kim chiqalmaydi ham, kiralmaydi ham. Qak butta bular e'lon o'qiganki, biz bugun 100 ta tomoshabinni chiqaramiz, qolganlar qoladi aytib qo'yadi deb yozilgan. Mazza qilib mana shunday o'tiraylik, ha? Mana shunday qilib diydorga nima yetsin? Ya yetganlar bor, yetmaganlar bor. Yo, yana bu shoshqaloqlik, tezkorlik faqat yoshlarga xos emas aka. Kap katta onaxonlarni, ayollarni ichida ham uchrayapti. Kecha bitta bo'lgan voqea, nimadan o'tyapmiz? Perekrostkani kesib o'tyapmiz. Svetoforda nimasida turibman, qizilida turibman, o'tamoz yo'lni kesib piyoda o'taman deb tursam, bir onaxon kelib shuna padrushka qildiradi, bo'ling, tez bo'ling, mana siz bilan o'taman. O'ting, tez o'taylik. Shoshmang, hozir, shoshmang, olib o'tib qo'yaman. Bo'ling, tez siz, muncha millas, tez bo'ling, deb sudrayapti uni yo'lga, mashinaga qarab sudrayapti. Shoshmang, hozir qizil yongan bizaga mana. Hozir yashil bo'lsin, ob o'tib qo'yaman desam, yashil bo'lsa o'zim ham o'taman dedi. Bir amallab o'tdik, nariyoqda o'zlaridan ham shoshqaloq bir qizlari bor ekan. Bir juvon, tannoz juvon kutib turibdi, shu kishining qizlari ekan. Keldingizmi oyijon? Ya, tez bo'ling, menga ruxsat bering, tez bo'ling. Ha, nima shoshayapsan? Tinchlikmi? Shoshayapman, yerga tegmoqchiman dedi. Bo'ldi, yerga tegmaysan. 8-chi marta tegishing. Bo'ldi, yig'ishtir. Yo'q, ruxsat bering, tez bo'ling. Ruxsat bering, tez bo'ling. Boraman, tegaman, qaytaman deydi. Shu uchun xalqimiz aytib qo'ygan ekanda, shoshgan qiz erga yalchimas deb. Endi erkaklarda ichida ham bor aka. Shunaqa shoshqaloq tezkorlar bor. Bir akamiz kelibdi, shoshib uyga kelibdi, xotin chaqirib, xotin, o'g'lingni chaqir, qo'shnining qizini ko'rsat, uylantiramiz, to'y qilamiz. Mana shu yil uylanganlarga, turmush qilganlarga ikki xonali kvartira podarka qilinar ekan. Tez bo, qolmaylik, ulguraylik mana shu yildan. Chaqir o'g'lingni, ko'rsat qo'shnining qizini, uylantiramiz. O'zingizni bosib oling, havli qilmang, avval sunnat to'yini qiling debdi. Desa, "Ey, kuyov chaqirdidan keyin kestirib yuboramiz. Uyda olib olaylik" deymiş. Mana shunaqa shoshqaloq.
Bir kuni o'sha odam yana kelibdi hovli qilib, xotin zo'r zo'r qonun chiqdi, biz ishxonamizdan eshitib kelyapman. Qanaqa qonun? Yo'q, zo'r qonun. A nima qonun chiqdi desa, ey, 6 ta farzandi bor erkak bemalol pensiyaga chiqar ekan, zo'r narxda chiqyapti ekan. Men ham pensiyaga chiqmoqchiman, siz o'zingizni bosing, sizni bolangiz 4-tayu, kamida 2 yil vaqt kerak, dadasi. Yo'q, xotin, sendan iltimos qilmoqchiman, agar sen to'g'ri tushunsang, bir joyga orttirib qo'ygan 2 ta bolam bor debdi. Shuni olib kelib qo'ysak, 6 ta bo'ladi. Men pensiyaga chiqaman, zo'r pensiya. Sen uni 100% o'zing olasan, qirolicha bo'lib yashaysan. Men senga xizmat qilaman desa, ey, xotin ham tushungan ayol ekan. Ya boring dadajon, siz olib keling debdi. Ya sizni farzandingiz bu meni farzandim. Boring olib keling degan ekan, er xursand o'qday uchib borib, 2 ta bolasini olib o'qday qaytib kelsa, uyda 4 ta bola yo'g'imish. Bolalar qani desa, ularni ham dadalari pensiyaga chiqmoqchi ekan debdi. Bekitib qo'ygan ekanda mehmonxonaga hazil qilaman deb. Qarang, kelishtiribdi. Shu uchun hamma narsa o'zini me'yorida bo'lgan yaxshi ekan. Ming dod desak ham, voy desak ham, qo'yni 3 oyda qo'zilata olmaymiz. Shu mani fikrim shu, sizlarga shuni aytmoqchi edim. Endi Orol Mirzoni bitta yana boya aytgandek, haqiqatdan o'zi soz chaladi, o'zi qo'shiq aytadi, jonli ijro qiladi. Yana uni ustiga hali bizlarning liniyamizga ham aralashib qiziqchilik ham qilib turadi. Parodiyalar qiladi san'atkorlarni, haqiqatdan hammamiz ko'rganmiz. Hozir shu esimga tushib qoldi. Men ham bitta bir juft parodiya nima qilgan edim, konsertga kelgan tomoshabinlarga havola qilaman deb. Bu parodiyani demak, birinchisi qudaliklar qudasi bilan aka-uka bo'lsin, do'st bo'lsin. Qudasi yo'qlar qudalik bo'lsin. Endi guruchni ichida kurmay bo'ladi. Shunaqasidan xudo saqlasin. O'sha qudasini ko'rilmaydigan qudani qo'shig'i. Qiz uyiga boriya tug'dim anqayib, yo'limdan shu qudam chiqdi baqirayib, uylariga kiray desam enkayib, erkak qudam yotgan ekan do'mpayib. Xushda ko'rsang op dedilar qudani, tushda ko'rsang so'k dedilar qudani, Rahmon aytar hurmatin qil qudani, shayton aytar bosib olib ur qudani. Zo'r. Zo'r. Navbatdagi hazil parodiya o'sha viloyatdan Toshkentga odamlarni tashiydigan taksistlarning qo'shig'i. Ming shukurki kamaymoqda postlarimiz. Endi qayga tuplagaymiz noslarimiz. Tekshir-tekshir stoplardan charchagandik, yayrab qoldi haydovchi ham kasblarimiz. Neman yana portalga bu shikoyatdur, zo'r shopirga kamera ham kifoyatdur. Rahmat. Rahmat azizlar. Rahmat. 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 Va qarsakbozlik bo'lib ketdi bu yoq lekin. Zo'r. Rahmat. Orol Mirzoga ham qolsin, ekonom qilinglar. Men hali yana sizlarga ro'paro bo'laman. Orol Mirzoga yana bitta dam beradigan joyimiz bor. Demak, men ikkinchi chiqishimni kutinglar, ketib qolmanglar. Elimiz suygan san'atkor, meni o'zim suygan san'atkor, qadrdonimiz O'zbekiston xalq hofizi Orol Mirzo Safar. Orol aka, parodiya qilardingiz ovozlarni, eshitaylik ovozlarni, muxlislar yig'ilib tushunamandalar. Eshitaylik ovozlarni. Shunaqami? Bizning
Toshkent shahrida shunday san'at saroyimiz bor ekan, u biz bilmay yurgan ekanmiz-da. Hay badak, sen ichkaridagi mehmonlarga qara. Xo'p. Hana u alpomish mediyadagi o'ktamga aytinglar. Joylamasha olmay qolganlarni sustul bo'lsa ham otqizsin. Toki bu Turkistondan birovning Navruzo bo'lib chiqib ketishi mumkin emas. Zokirjon. Zokirjon. Labbay. Mana shu davrada bu yil ming oyni ko'rgan 1934-yilda tug'ilgan Jo'ra Tojiyev o'g'li To'lqinjon Tojiyev bilan Turg'un Aziz ham kelgan. Shular degan sahnagacha ke To'lqinjon ke keling. Andijonga to'g'ri keling. Keling. Qarang bu yigitni. Qalaysan To'lqin? Cherchamasdan keldingmi? Bulbulni ham erkagi sayraydi-da. Vau, ya to'g'ri aytding, vau, ya to'g'ri aytding, vau. To'lqinjon, labbay. Vau, demni to'plaganda qara. Bunaqa konsertlarda ilhom parish kelganda, yaxshi qo'shiqlar eshitganda ko'pirtirib, ko'pirtirib choy ichgan keladi birodar. Qoyil, alohida qarsagilar, alohida qarsagilar. Muqallidchiliklarga alohida qarsagilar. Ahbor Imom Xo'jayevlar bor, hozir futbol boshlanib qolsa agar. Assalomu alaykum. Aziz futbol muxlislari. Bugun Marokashda O'zbekiston va Senegal komandalari o'rtasida o'rtoqlik uchrashuvi bo'lib o'tadi. Temur Kabadze yetakchiligidagi ushbu komanda albatta Senegalni so'zsiz mag'lubiyatga uchratadi. Sog' bo'linglar. Azizlar, davom etamiz, davom etamiz. Kulgu o'z o'rinda. Hozir Zokir aka aytdilar, birozdan so'ng yana kulguga duch kelamiz, kulgu bilan ro'para boramiz. Hozir qo'shiq tinglaymiz. Mana shu qo'shiq o'chishdan avval bir ma'lumotni sizlarga yetkazib qo'ymoqchiman. Hofiz birinchi muvaffaqiyatni 1991-yilda yosh ijodkorlar ishtirokidagi Kamolot 91 ko'rik tanlovida Gran-Pri sohibiga aylanganlar. Ana shunda Ana shunda Hofizning ustozlari, ko'plab elimiz sevib ardoqlagan san'atkorlarning ustozlari, O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev qo'llaridan Gran-Pri'ni olganlar. Hozir ana shu tanlovda ijro etilgan qo'shiq Visolingga. Yonmada man ha
tojik arojon man bisalistan sening rami kelormu yetaring Sinin rani kilur mu yetari Aşıp da haulin شتر داری یا یار آب یا یار سوزین جام
cemali ayran etti. Güzel gül yüzle dilberni, ha cemali ayran etti. Güzel gül yüzle dilberni, dimoqqa xushbo'y yetdi. Muattar mushki anbarni, dimoqqa xushbo'y yetdi. Muattar mushki anbarni. Samoda oy suzib harkech, sana vasliga zorulmush. Samoda oy suzib harkech, sana vasliga zorulmush. Butun olam eshitar sen sarvi sanodarni. Butun olam eshitar sen sarvi sanodarni. Oshiq yozib maktubi muhabbat qilib sor. Kecha oshiq yozib maktub muhabbat qilib sor. Mudom fikrini chalqitdi gilandam ruh parvarni. Mudom fikrini chalqitdi gilandam ruh parvarni. Meni ham nozanin shamru dilimga cho'q solib ketdi misolima baykarni. Umr zoni umidvor ayladi jonon misoliga. Umr zoni umidvor ayladi jonon misoliga. Kuyda sher bitti ajab xush qadlo barni. Yonib kuyda sher bitti ajab xush qadlo barni. Güzel gül yüzlü dil barni. Gülen damru bar barni. Azizler, mana shu sozanda do'stlarimga alohida bitta qarsak tilayman sizdan. Chunki xonanda bog'bon sifatida bir bog' yaratsa, sozandalar o'sha bog'ni anvoyi turfa gullari. Xuddi harbiy sohada sarkarda qo'shinsiz jangda hech bir muvaffaqiyatga erishmagani kabi, hofiz ham har qanday sozandalarsiz bir muvaffaqiyatga erisha olmaydi. Sozandalarimiz baxtimizga sog' bo'lsin. Otasidan duo olganlar faizli davru davron surlar. Otasidan duo olganlar volidasini rizo qilganlar. Yomonlik yetmaslar ixtiyor, yetkazmaslar dillar yozor. Gunohlarda mudom ustuvor, otasidan duo olganlar.
ahlarda mudam ustuvar Otasidan dua olganlar Validasin rizo qilganlar Ulug'larga hurmatdadurlar Kichiklarga izzatdadurlar Ulug'larga hurmatdadurlar Kichiklarga izzatdadurlar Otasidan duo qilganlar Olidasin rizo qilganlar Hazar qilurlar miskinlarga nazar qilurlar ham xalqidan duo olurlar otasidan duo olganlar Mirzo olgil ulardan ibrat Kila shiryoz qalaming tibrat Mirzo olgil ulardan ibrat Kila shiryoz qalaming tibrat Bulsin senga mudom do'stlar Otasidan duo olganlar Bulsin senga mudom do'stlar Otasidan duo olganlar Validasin rizo qilganlar Otasidan duo olganlar Validasin rizo qilganlar Kutar osmon qada qilgil Labimga yetsa shoyat ey go'zalar labing moli Labimga yetsa shoyat ey go'zalar labing moli
sözler dürüm sacı Zabanini şeker kılır Senem sözler dürüm sacı Zabanini şeker kılır Gölçelerde ağır zor darbeder kılgıl Kulup sol gölçelerde ağır zor darbeder kılgıl Zabanini şeker kılgıl Zabanini şeker kılgıl Aral Mirza Safarov ve Toshkent Zebolar Raqs Ansambli Davom etamiz azizlar. Go'zal raqsida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Muhabbat G'ulomova. Sog' bo'lsinlar. Güzel, nazini koygil Min senin yarin bulamay Ey güzel, nazini koygil Min senin yarin bulamay Hayda bulsay, min uzun Hizmette tayyarin bulay Hayda bulsay min uzun Hizmette tayyarin bulay Uzgeler gelut yetib Rashk utuda yokma mani Zorida yolg'iz xaridoring bulay Bu jahon gulzorida yolg'iz xaridoring bulay Sözlesen sağır ağzinden Gönül aram kapar Sözlesen sağır ağzinden Gönül aram kapar Sen gazan xon bulgulumin Kulda gitarin bulay Sen gazal khan bul gülümin Kulda gitarin bulay Hamlet Avfet,
هم نزاکت باب دت این سیدونی سین بلد آزق طبیب هست بیماری بلد هم صداقت هم وفادت این بلد مرزا یکیم هم صداقت هم وفادت این بلد مرزا یکیم استسن جمدن کچیب زارو دلخ یاریم بلد استسن جمدن کچیب زارو دلخ یاریم بلد این گزل نازین قلیم این سینین یاریم بلد Barziva. Rahmat, davom etamiz azizlar. Yana o'sha anana davom etadi. Uchinchisi. Zokirjon Ochildiyevni taklif etamiz sahnaga. Qarsakinglar. Kuling do'stlar, xudo xolasi umringiz uzoq bo'ladi. Rahmat.
Aral Mirzaga baribir qoyil qolaman. Men mana shu konsertga o'z ixtiyorim bilan, o'zim intilib, o'zimni xohishim bilan keldim. Xuddi sizlarga o'xshab, men ham nomer 1 muxlisiman Aral Mirzani. Chunki haqiqatan butun san'atkor. Qarang, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, soz ham chalaveradi, qo'shiqni jonli aytadi. Yana bizlarda ham nonimizga aralash joyi bor. Gap yo'q hech. Men bitta fikr tug'ildi-da, agar qabul qilsanglar, shuni yana keyin gaplarimga qo'shaveraman. Mana men san'at bilan sportni o'xshash tomonlarini o'zimcha nima qilaman-da. San'at bilan sportni juda o'xshashlik tomonlari ko'p. Shulardan bittasi masalan, san'at ham, sport ham mana shu do'stlik elchisi, tinchlik elchisi. San'atda ham, sportda ham o'zingni badaningda bo'lish kerak. Tog'angni, dadangni telefoni hech joyga o'tmaydi. Yo sizlarga telefon qilib, Zokirda repertuari yo'q edi, chiqqan payti padirishga qilib kulib o'rasizlar, desa qilasizlarmi? Qilmaysizlar. Bu sana shu o'zingda bo'lish kerak bu. O'zing chiqasan sahnaga, o'zing chiqasan ringga. Endi sport bilan san'atni yana bitta o'xshash joyi hozir miyam ko'rib qoldi bu Aral Mirzoni serqirra ijod qilayotganini ko'rib, kulisda kallam ko'rib qoldiki, buna qarasangiz, sportda ham para olimpiyachilar chempion, san'atda ham mana para san'atchi chempion. Qoyil, umri uzoq bo'lsin, sog' bo'lsin, qadrdonimiz. Yana bir tomoni, odam havas keladigan tomoni, buni muxlislarni e'tibor beraman, 7 yoshdan 70 yoshgacha. Bollar ham bor. Hozir kelganmi yo'qmi bilmayman. Kichi bormi bollar? Ana shu. Mana qara, masalan, nima qilib o'tiribsan sen hozir bu yerda? Internet o'ynamaysanmi? Ha, telefon o'ynamaysanmi? O'tiribdi mana mazza qilib chiqib ketayotgan yo'q, to'palon qilib. Chunki shunga qoyil qo'yilyapman. 7 yoshdan 70 yoshgacha. Hozirgi bolalar bilan bizani bolalik paytimizda farqini sezasizlarmi? Farqi bormi yoki yo'qmi? Otangizga rahmat. Yer bilan osmoncha farqi bor. Men eslayman, bizani yoshligimizda biza sodda edik. Qo'pol qo'ysak, gul edik. Bizani aldash oson edi. Mana masalan biza birinchilik paytimizda to'planib turgan bo'lsak stadionning bir chetida kattaroq sinfdan kelib bir haligi olibda o'zini qop ketgan sumkasini olib keltirish uchun bizani aldab quloqimizga lag'mon nosib, bolalar oralaringda kim zo'r, kim chaqqon, kim birinchi olib keladi desa bir sinf bola sodda emasmi? Chop ketardik. Bir-birimizni urib, yiqitib, boyagi muttahamni sumkasini olib kelib berardik. Mana men birinchi, "Ha, san zo'r ekansan" deb bizlar xursand edik. Zo'r ekanman deb. Hozirgi bolalarni alda bo'lmaydi. Men sana shuni aytib ko'rdim keyin. Bir maktabga borsam, yig'ilib turgan ekan birinchi sinf bolalari. Keldimda, ataylab kiyimimni, kostyumimni futbol darvozasiga kelib qo'ydimda, qani bular bir yugurtirib syomka qilay dedim. O bolalar, bizni kostyum qolib ketibdi, kim chaqqon oralaringda, kim olib keladi dedim, bittasi ham qimirlamadi. Bular tushunmay qoldi shekilli. Oralaringda eng zo'ri kim? Kim eng chaqqon? Kim birinchi olib keladi? Dedim, bittasi erini basharamga qaradi, o'zingizdan boshqa itam olib kelmaydi. Vo, dedim, men bularni alda bo'lmaydi. Yana nima o'zgarishlar bo'ldi ekin deb ularni kuzatdim keyin. O'yin o'ynashyapti. Biz o'ynaganmiz bu o'yinni. Ozgina farqi bor. Hali bir predmetni bosh harfini munisa aytadi, buni topadi. Munisa bir predmetni bosh harfini aytadi, buni topadi. Xuddi bizlar ham o'ynardik yoshligimizda shunaqa o'yin. Bular ham xuddi shu o'yinni o'ynayapti. Farqi bular 1000 so'mdan o'ynayapti. Birinchisi boshladi. Qani Abdurahim topchi B dedi, buni izlayapti. B B B betonmi yo'q, B B B baliqmi yo'q, B B B balgarskimi yo'q. Ha nima dedi? Batinka deb 1000 so'mni yutib oldi. Munisaning jahli chiqib, endi o'zing topchi P dedi. P P P P polmi yo'q, patologmi yo'q, P P P paxtami yo'q. Ha nima dedi? Patinka deb pulni qaytarib oldi. O'zimning o'g'ilcham maktabga chiqdi oldingi yili. Kenjam. Hozircha kenjam.
maktabga chiqdi, endi onasi bilan ikkalamiz, ayasi bilan ikkalamiz intizorlik bilan kutyapmiz. Qanaqa o'zgarishda kelar ekan? Birinchi kun bugun rossa kutib turibmiz, bir mahal keldi darvozadan kirib. Salom ham yo'q, aligam yo'q, qovoq osilib tizzaga tushgan. Qo'lidagi sumkasini biza o'tirgan so'riga qarab o'tvordi. Maytdim, "Ha, tinchlikmi o'g'lim? Salom yo'q, aligi yo'qsam, nimaga aldadingiz meni, dada?" dedi. Nima deb aldabman? Yolg'onchi ekansiz dedi. Nimaga yolg'on? Nima yolg'on gapirdim siz? Aldabsiz-ku meni dedi. Hay, to'g'ri tushuntirib ayt. Nima deb aldabman desam, "A, peshingacha o'qiysan dedingiz. Bularingiz 11 yil o'qiysan deyapti-ku" dedi. Ya o'rganib qoldi. Bir haftadan keyin xursand bo'lib keldi. "Ha, desam, sanashni o'rgandim dada" dedi. "Nechigacha desam, 5 gacha sanayman" dedi. "Qani sanaqani" desam, "Mana qarang, 1, 2, 3, 4, 5. Ya, barmoqni ishlatma. Qo'lingni pastga tushirib sana. O'rganib qolasan. Qo'lingni tushirsam, tushirib. 1, 2, 3, 4, 5. Bolada. Vaqtim ishlatma deyman barmoqingni. Qo'lingni cho'ntagingga sol dedim. Qo'lingni sol. Ana endi sanatsan. 1, 2, 3, 4, 5. Ye. Bir, iki, üç, dört, beş, ye. Ha, sen elmeye kaldın mısın? Dada, parmağım çöntemde altta çıkı yaptı dedi. Bo'lishi mumkin emas. Qo'lingni soqqan edim, solovni ustidan men ham soldim erinmasdan. Mana birgalashib sinaymiz. 1, 2, 3, 4, 5, i. Haqiqatdan 6-ta. 6-sini qo'lim bilan ushladim, tushotdi, barmoqqa o'xshamayapti. Olib qarasam, ruchkasini ham qo'shib sanayotgan ekan. Bolada, nima deysiz? Mana shunday bolalarimizga o'zlarini umrlarini bag'ishlagan, o'zlarini butun energiyalarini, hayotlarini bag'ishlagan opa singillarimiz sizlar bor bo'linglar. Bizani mana shuna g'oz yurib o'zimizcha oltigarchilik qilib baland ovozlarda gapirishimizga sizlar sababchisizlar, borlaringizga shukr. Men dunyo ayollarini o'rganib chiqdim, aka, tan olishimiz kerak. O'zimizni ayollarimiz har tomonlama nomer bir ekan. Mehr oqibatda ham, sadoqatda ham, vafoda ham, erparvarlikda ham, xotinparvarlikda ham, bolaparvarlikda ham ayollarimiz nomer bir ekan, baxtimizga sog' bo'lsin. Dunyoda tan olishimiz kerak, o'zbekni erkagiga faqat o'zbekni ayol ichidaydi. U chet el inomarkalar chidamaydi bizaga. To'g'risi, o'zimiz baxtimizga sizlar sog' bo'linglar. Bizlar hurmatli erkaklar tan olishimiz kerak, o'zimizni ortiqcha chiqib, bizlar aytamizki, xotinni bir og'iz gap bilan motlab tashlayman deb yuramiz o'zimizcha. Bular ataylab yutqizishini sizlar bilmaysizlar ko'pchilik erkaklar. Bular ataylab, men shu ayollarimizni yaxshiroq o'rganay deb bir 25 yil oldin bilan bitta vakilini oldim. Bola chaqa ham qilib ko'rdim o'rganish uchun. Voy, ishonmaysizlar. Shunday ataylab shashka o'ynaymiz, ataylab yutqizib, meni ko'nglimni ko'taradi-da, keyin pul so'ravorib, davlinamni ko'taradi. Mana hozir ataylab nima qilishga, men ana shuni gapimni isbotiga, bir akamiz o'zicha xotinni sinab ko'rmoqchi bo'libdi-da, 10 minut oldin xotinni oldin kelibdi, uyda hech kim yo'q, xat yozibdi. "Xotin, men boshqa ayol bilan yashamoqchiman. Sen meni kechir, alvido. Boshqa ayolga uylandim" debdi-da, otini yozib qo'l qo'yib, ruchka bilan shuna stol ustiga qo'yib, o'zi divanning orqasiga o'tib bekinib olibdi. Telefonni syomkasini qo'shib olgan, hozir keladi xotin xatni o'qigandan keyin buni ta'sirlanishini, sochlarini yulishini, yig'lashlarini telefonimga syomka qilaman-da, keyin shunda divanning orqasidan chiqib, "Hazil" deyman-da, qotib ustidan kulaman debdi akamiz. Haqiqatdan bekinib tursa, 10 daqiqa o'tgandan keyin xotin shunday kirib kelibdi, to'g'ri yozilgan xatni oldiga kelib, boya xatni o'qib, shuna joyiga qo'yibdi-yu, telefonni qo'liga olib, "Alo, Qo'chqorvoyakka, men erimdan qutuldim. Ha, tabriklang. Ha, hozir tashab ketgan joyingizga qaytib keling. Ketamiz.
Nima qilamiz? Qo'shiq aytamiz. Qaysi qo'shiq? Ay shu zamon zamon bizning zamon davron bizniki. Qo'limizda yer u osmon imkon bizniki debdi-yu, yanga chiqib ketibdi. Boya telefonga syomka qilaman degan aka qo'l oyog'i bo'shashib divanning orqasidan chiqalmay qopti. Qo'l ishlamayotganmish. Kap katta erkak o'zi yig'layotganmish, sochlarini yulib nima qilib qo'ydim. O'yindan o'z chiqib ketdi, kallasini devorga urib kap katta erkak ko'zidan yosh tomayotganmish boyagi xatga. Uni yaxshilab qarasa, xotini ham xat yozgan ekan. Shuni olib o'qib qarasa, dadajonimiz, yaxshi bekinmabsiz, divanni tagidan oyog'ingiz ko'rinib turibdi. Men non olgani do'konga ketdim deb yozilgan ekan. Mana ayollarimiz xohlasa nima qilish mumkin aka? Shu uchun umrlaringiz uzoq bo'lsin, baxtimizga onajonlarimiz sizlar sog' bo'linglar. Hadisi sharifda shunday kalom bor. Onangga yaxshilik qil avvalan bor. Onangga takror onangga undan keyingisi otangga deyiladi. Buni har bir onangga deyilganini sababi bor ekan. Birinchi sababi bizni ona bag'rida 9 oy avaylab ko'tarib yurganligini hurmatiga birinchi marta onangga deyilgani ekan. Keyin bizni dunyoga keltirayotganda onalarimiz 20 ta suyak singan og'riqni boshlaridan kechirishar ekan, shuni hurmati uchun ikkinchi marta onangga deyilar ekan. Dunyoga kelganimizdan keyin qo'llaridan qo'ymasdan yana 2 yildan ziyod ko'tarib yurganliklarini hurmatiga 3-chi marta onangga deyilar ekan. Keyin shularda aralashib yurgan uchun otangga ham deb qo'yaman. Onajonlarimiz umrlaringiz uzoq bo'lsin. Tanajonlaringiz sog' bo'lsin. O'zbek onalarini juda ham bir-birlariga o'xshash tomonlarini kuzataman. Mana masalan, hammalariga xos bir yuzlaridan nur yog'ilib turishi. Kattayu kichigini hammani baravar duo qilishlari, samimiyliklari, bolalarini do'stini bolalari qatorida bir yaxshi ko'rib mehr ko'rsatishlari o'xshaydiki, qolaversa ularni yolg'onlari ham o'xshab ketadi. Hammamizni aldashgan yolg'onlarni aytib eslataymi? Hammamiz aldanganmiz. Mana masalan, agar sizni qorningiz ochligini sezishsa, siz bilan taom yetgan paytda, "Voy bolam, meni qornim to'q. Go'sht yaxshi ko'rishingizni bilsam, men go'shtni xush ko'rmayman, bolam, sen yeb qo'ya qol." Yoki to'shak kamroq bo'lsa, "Sen ustinga olgin, men sog'ini uncha his qilmayman, bolam." Ana shunaqa yolg'onlar juda ham ko'p. Oxirgi yolg'onlaridan biri, "Bolam, men kasal emasman, tuzalib qoldim, ishingga bor, bolalaringdan xabar ol." deb yana yolg'on gapirishadi. Qaysi yaqin do'stingiz onangizdek shunday yolg'on gapira oladi? O'zbek onasiga qaysi bolangizni yaxshi ko'rasiz degan savol bersangiz, hammalari bir xil javob berishadi. Katta bo'lgunicha go'dagini, boy bo'lgunicha kambag'alini, sog'aygunicha bemorini, o'lgunimcha hammasini deb javob berishadi. Bir bahodir bor edi. Chiqsa janggohga to'lib, sovutsiz jang qilardi, g'olib bo'lardi kulib. Uning tavakkuliga hamma qoyil qolardi. Sovutsiz jang qilishin ellar doston qilardi. Nogoh bir kun qarashsa, o'sha jasur yigitga janggohga kirib keldi burkangancha sovutga. Shunda atrofda birdan savol yangradi, ziddiy. Bahodir dedi g'amgin, bunga javob bor jiddiy. Sovutsiz jang qilardim, onam tirik edilar.
Cengde dualarıyla menge şerik ediler. Keçe vafat ettiler. Yattılar ul tavutke. Şundan ihtiyaç sezdim. Bugün yine sağutke. Davruğu dostan yigit yığlaban şunday derdi. Onamning duaları tığ otmaz sağut erdi. Ha azlar çindan ham tuğri edi davası. Sağuttan ham mustahkem erur ona duası. Ota duası. Rahmat, söz ustası Zokir Ochildiyevga minnatdorlik bildiramiz. Azizlar, bugun Orol Mirzo Safarov ustoz Hofiz Rustam Qori Tursunovni xotirlamoqlikni niyat qildi. Sir emaski, ustoz Rustam Qori Tursunov tug'ma ojiz bo'lsalarda, biroq Alloh ularga shunday bir iste'dod ato etgan ediki, qo'liga torni olib barmoqlarini xirom etganda hattoki Zaynab xonlar va ham tan bergan edi. Mana shunday buyuk san'atkorlarning davomchilariga ularga munosib bir avlod bo'lishga harakat qilishmoqda. Ulardan biri O'zbekiston xalq hofizi Orol Mirzo Safarov. Ko'ktan og'o sondi bu. Dilga cho'kdi chuqur dard alami tuproq aro yotar bir hofiza Bilin ulzat ustaz qori rustam Tupraq ara yotar bir hafiz Bilin ulzat ustaz Qori Thank you.
qalbida uzildi tog'ri yig'lab qoldi ushtbar yo'li osh pardada uzildi tog'ri yig'lab yig'lab qoldi Rustam jon shogirdlarim hasratga cho'lg'ab ketdi Rustam jon
Balan tağlar Aşk yolunu bağlar Uçmakta kanatın yok Etmakta nacat Bir na
Aziz yurttaşlar, oranızda bugünkü günün en uluğ simalarından, ustazlarımızdan, Özbekistan halk artisti Olmasakam Rasulov o'tiribdilar. Juda chiroyli qarsak chalib qo'yasizlar. Ustoz, sozandachilik, xonandachilik, bastakorlik sohasida ulug' ishlar qilganligi, buni sanab o'tirishni hojati yo'q. Menga ham o'zlarini ijodlardan Hazrat Navoiy g'azali bilan aytilgan Jon seni degan bir qo'shiq bastalab bergandilar. Shuni shu asarni ijro etishni mana shu sahnaga munosib ko'rdim. Ustoz, umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'ling. Kil kurmayister, yani giryan seni. Çehre aç kil kurmayister, dideyi giryan seni. Zavli muşk bu gil gil kuyum dik kaladi Vaudiyu ahtar mağan ister bu sar yardan senin
diyu axtarman istam uzak yerdan seni sen pari pinhan üçün men ham kamoliga aytdim moy buldum il ko'zidin ko'rgali pinhan sari Gerçi mümkün yok elimdir Katla kimse ilme Her sabah ilgin çıkarma Uzgeni imkan seni Uzgeni imkan seni Borsa bağız yıldın çıkarmaya Uzgenin imkan seni Olmasam kudum yüzündün ay Yetmeğliyim o bacak Aile yolman didedim Gayet min hayran seni Ey parigar İsteyey her yan seni İsteyey her yan seni Kil kiley aram canımı Kırmak ister can seni Ustonli seyron bor dura sanamning Seyronli ustonli bor dura sanamning Shunda tomon chashming ishqing zori Ramzasi javoblar javob tori Künlüm afş yokaşı yuttari Tününde sanası bağırdıra sanamni Tününde sanası bağırdıra sanamni Uzun kuşkırlı kule sanıdır Algırla açın közlü, könlü bağlıdır
bağ sarıvızlı tüpe hazlıdır. Külünde sunaz bağır dure senemnin. Külünde sunaz bağır dure senemnin. Yetildir meni yorumdan cüdaumat Boşum kurban yolunda hak sarmam Yetildim bir içim yaramam Yürekimde dağ vardı senemnin Möytaban işle müslim aydır Aylar çekeği hani aydır Garip şah senemninle gaydır Karizadan ağız vardır senemnin Garip şah senemnin kütle gaydır Parizadan az bağırdır senemnin Tıklağdan şen az bağırdır senemnin Tıklağdan şen az bağırdır senemnin Lek taqdirdan nolmasdan yashayman kim Faryod solib toshga urmam aziz boshni Lek taqdirdan nolmasdan yashayman kim Faryod solib toshga urmam aziz boshni Shukr deyman oyoq qulum Salomatdur Yer nolisam bu xudoga malomatdur Ming bor shukr ko'kka yetar bo'ylarimiz Har kun to'yga ular moda to'ylarimiz Tirik jonni rizqin berar qodir xudo Elge tinçlik sorar dua göylerimiz Nimetlerinin en yakşısı halavettir Yarın olsak bu kudaya malavettir Nimetlerinin en yakşısı halavettir Yarın olsak bu kudaya Malamat du Tort yanımda sokanım için yar dostlar Bilinmeydi unca bunca kim o gözler Harzanlarım Sen bas Hatırcaman Körmese hem Aylı közler Kalbin bilen Körüş hem bir Keramettir
qilsam u xudoga malomatdir kimga erta kimgadir kech kelgay davron kimlargadir bu kunlar ham bo'lgan armon sinovlarga sabr qilmoq qandoq go'zal shunda o'zi qo'llar bizni buyuk rahmon shukr qilmoq mo'minlikdan dalolatdir gar nolasak u xudoga alomatdir ne'matlarning eng yaxshisi halovatdir gar nolasak u xudoga malomatdir tiriklikning o'zi ham zo'r mukofotdir gar nolasak u xudoga malomatdir gar nolasak u xudoga malomatdir ham zo'r aziz yurt ichra topdim shanu qadrim qimmatim O'zbekistonim tufayli shonu shavkating O'zbekistonim tufayli ortdi shonu shavkating Temur
avlodiman har qayda bordur Dostlariga yelkadoshim birla bo'ldim ham qadam bo'ldim ashurik jahongim O'zbekiston davlatim yozgim g'azal aylab vatanning madini kuylagim yozgim g'azal aylab vatanning madini sarflagim mirzo vatanga bor kuchim bor g'ayratim sarflagim mirzo vatanga bor kuchim bor bo'ldi mashhur jahon kim O'zbekiston davlati endi navbat qarsayvozlikka azizlar dastur mana shunday faizli o'tishda yaqindan yordam bergan barcha mutasaddi tashkilotlarga va barcha mutasaddi shaxslarga chuqur minnatdorchiliklar bildiramiz. Konsert tashkilotchisi va bosh rejissor Alpomish Media rahbari O'ktam Hakimov. Olqishlaymiz. Ssenariy muallifi Botirxon Imomaliyev. Rejissorlar Hasan Alimov, Shoira Ermatova. Musiqa rahbari Baxtiyor Umarov. Toshkent Zebolar raqs ansambli bosh baletmeyster O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Karima Uzoqova. Ovoz rejissyori Asad Muhammadaliyev va Shavkat To'laganov. Badiiy bezakchi Dilmurod Yo'ldoshev. Rejissyor yordamchilari Oxinjon Tursunqulov, Sardor Haydarov. Matbuot xizmati Saida Vahobova, Said Jamol Ikromov, G'ayrat Majid. Boshlovchilar Oriya Dono radio stansiyasi hamda Mening yurtim telekanali boshlovchisi Akmal Mirzo va MTV telekanalining Sohib Jamol boshlovchisi Muxlisaxon Xo'jayeva. Ashulachilar ansambli va Orol Mirzo Safarovni sozandalar ansambli alohida olqishlaymiz qarsakilar. Dastur mehmoni qiziqchi so'z ustasi Zokirjon Ochildiyev. Hamkorlarimiz Madaniyat ishlari vazirligi, O'zbek konsert davlat muassasasi, Madaniyat va ma'rifat telekanali, O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti, Turkiston san'at saroyi hamda Alpomish Media axborot xizmati Ruxsor teleradio kompaniyasi hamda Oriya Dono radiosi
tashrifingizdan boshimiz osmonga yetdi va albatta bugungi oqshom qahramoni O'zbekiston xalq hofizi Orol Mirzo Safarov. Turingiz osmonga o'tsin. Tashrifingizdan boshimiz osmonga yetdi. Sog' bo'ling.